Ko'rgan. O'zbekiston ochiqligi, gap erkinligi, porno degan erkinlik, shunaqa narsalar. Hali aktrisa klass birinchi boshlagan eri bilan, erida yo'q, eri bilan hol salom. Hali bitta ssenada, tortishadigan ssenada "Идите на" deb yubordiyu. Misol akam aytadi: "Ya, bunaqa bo'lsa, men o'ynayman, aka, gonorar ham kerak emas", deb yubordiyu, "O'ynayman rol", deb yubordiyu, erkak kishi bo'lib turib. Ana beshtasi uka, haligi ham bor. Ana shu aytgandek, kinoda degan bor, kinoda o'ynagan esingizda bo'lsa, ko'rganmisiz? Kichkina. Bilasizmi? Tashladi. Ha, ana man eri bilan. Lekin ekan bor. Ularni ro'yxatiga ta'sir, yomon ta'sir qiladi.